Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, qo'y ishqbozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qumari qishlog'idan Boburjon ukamizni qo'rasidan yangi partiya qo'ylari kelibdi. Shularni qo'ldan kelgancha nahnavosini yoritib beraman. Bugun 19-noyabr haftaning seshanba kuni 2024-yil. Yemoqchi mo qanday deganlarga mana silosni boya o'yuryapti ekan. Qani? Assalomu alaykum. Ukatoy, nima gap? Bormisiz? Bo'lyaptimi? Sizni ham ishlab bo'lmayapti. Ha, gap yo'q. O'zingiz yaxshimi? Xudoga shukr. O'tgan partiyalarni sotdingiz. Sotdi. Tugadi. Obunachilar qattiq gapirmadim bo'lsa bas. Yo'q, obunachilarga like tegdi, gumbilladinglar. Bugun addushi bo'ladi. Bugun bomba qilamiz narx. Narxlar yengil bo'ladi. Yengil qo'yamiz bugunga. Yo'q, bomba qilamiz, qimmat aytasiz. To'rt partiya qo'y bor. Egizak, qo'zi ham bor, 1.5 milliondan qo'chqor bor. U birinchi partiyasiga bug'oz. Egitisi bor bitta. Yaxshi. Akalar, like tirs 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 bosib qo'yamiz. Like mutlaqo tekin. Birinchi partiyasini boshladik. Birinchi partiyasiga 9 bosh ekan. 5 tasi sariq, 4 tasi qora. Yosh o'yliklari qanaqa buni? Nechtadan tug'gan bu qo'ylar? Sizlari 4 ta 3-chi qoringa. 4 ta 3-chi qoringa. 6 ta, 4 ta. Hop, 6 ish, 4 ish. 4 ish. Bo'g'ozmi shunda bo'lar hammasi? Bo'g'oz, ana o'zi ana yerlilab turishdi. Tug'ishadi. Mana qoralari uchun naqaygina. Mana bu chekkada egizchi qo'y. Mana qoraya? Ha, bu egizchi qo'y bu. Ha, bitta egiz. Shu ushlaga egizchimi? Yo, bu addirni, bu endi bilmayman endi. Ha. Ana. Hop. 4 4. Mana qo'ydi, qarang. Qo'ydi, badani yaxshi. Bular bo'yini o'lchab qo'ydingizmi? Yo, bo'yini bilmayman. 80 plyusga olishvorsin. 85 90 bas. Kilolari shunday tirikli bir 70 kilo. Tirik vazniga 70 kilo og'ir, 75 kilolari ham bor. 70 kilo do'rayli. Aha. Dastlabkamiz qayergacha ukam? Totang yeyishini ko'rsatmang bular. Yeyishini ko'rsatingda. Jonivorlarni qarang. Ishtahalarini qarang ularni. Olasan, boqasan degan varianti mana shu ekanda. Dastlabkamiz qayergacha? Dastlabka vodiy bo'ylab bepul. Aha. Voha tomonga kelishilgan holda kelishamiz. Oh, gap yo'q. Kelishilgan holda kelishilar. Kelishamiz. Gap yo'q. Muhammad ismim da qofiya qilinmaydi. Qani, ayting bo'lmasa pullarini. Pullarini 3.5 4 dan emas. Ha. Bir joyda olaman 9 tani dishgan odamga, aka. 3 million 200 mingdan bo'lsa beramiz bir joyda. Yep, borana degan joyga qancha? Borana degan odamga 31.5 dan bir joyda ketdi. Shuncha baqirganimga 50 million yo'q. 3.5 4 ko'ryapmiz-da biz ham. Mana unaqa misol. Misol, mana qo'ylarda 4 sariq, 5 sariqini endi ko'rib turibsiz. Agar 5 sariqini olaman uka deshgan odamga 3.5 milliondan kami yo'q. 5 sariqi. 5 ta sariqqa 3.5? 3.5 dan bo'lishi. Hammasini bir joyga olsa 3 million 150 dan. Xo'p, 4 ta qorani olaman degangach. 4 ta qorani olaman degan odamga 3 milliondan. 3 million. 3 milliondan. Xo'p, mana bittasi mana shu. Bittasi egizchi, qaysi biri bittasi? Egizchi qo'ydim mana shu. Ha, mana mana shu bitta egizchi ekan. 3 milliondan qoralar, 3 million 500 dan sariqlar. Optimaga olaman deshgan odamga 3 million 150 mingdan bir joyda ketdi. Akangizga ham gap berayekmi? Ayting, bitta tushib bering endi chiroyli qilib akasi bo'lib. Endi aka biz xizmatda. Ha, gap yo'q. Tantiligim. Gapga to'g'ri olamiz. Qo'ylarni aka, vaqiga qish ham kelyapti, qo'ylar eti ham bor. Badani yaxshi. Bunda mana bunday o'zi hali endi qish kelyapti, Ahmadjon aka. Bo'ldi, o'tkisa dirrt deb ketmaydi. Yo'q, qo'ylar emas. Endi yaxshi. Badani yaxshi. Mana eng asosisi semiz. Tug'adi o'zi, mana shu oyda oxiriga ikkita tug'adi. Shu 50 gini olib tashlang bo'pti, ko'p so'rab. 150 mingdan bir joyda ketdi. Shu 50 gini olib tashlang bo'pti, endi 100 so'rasam juda qiynalyapsiz. 3.5 dan degim kelmadi. Yo, qo'ylaringiz zo'r. Shuning bugun bomba qilaman deb. Boburjon, qo'ylar zo'r. Deb 3 million 150 mingdan qo'yib. Tanlab olishga 3 million 300 dan qiling, ana sariqlarni 5 tasi bir joyga. 3 million 300 dan sariq. 3 million 300 dan qiling, 3 million 300 dan. Xo'p, deng-chi, ukam. 5 yo sariqda olaman degan odamga 3 million 400 mingdan ketdi. Voy. Ana, biz aytgan bo'lar ekanda, obunachilar olguncha 3 million 400 mingdan 5 yo sariq ketdi. Aha, bo'ldi. Keyingi partiyada chiqarib olamiz. Bular arziydi o'sha. Egiz tug'adimikan deb o'ylanib turganlarga akalar, bu tayyoradan olamiz. Mana, bormi deganlarga ikkita o'zini bolasimi ish qilib? Bollari biri qo'chqor, biri suli o'zini bolasi. Bittasi qizil, bittasi qora. Bittasi otasi, bittasi otaga tortdi-da. Hasanboy Fatmaxon. Xo'p, qaysi qo'chqori endi? Mana shu tiqir-tiqir qilmang, imkon darajasidagi makkani. Mana so'q,
qora qizili qo'chqor ekan-a? Bunisi sovliq. Mana qizili qo'chqor ekan, akalar. Bunisi sovliq ekan. Chin ochib qo'yinchi bo'ldi yanvarda. Mana 6 dona bo'lyapti. Gap yo'q, go'zali, go'zal ishlari hali zo'r ekan. Egi so'ragan obunachilar. Bir dona, yagona. Nech pul aytamiz endi buni? Tars. Tars bo'ladigan edi. 200 ming. Ya, 200-500 qilmang, tars bo'ladigan edi. 7 million 6.5 million emas. 6 million 200 mingga dastavkasi vodiy bo'ylab. Bo'ladigan ayting, bo'ladi. 6 million 100 ming. Ha, bo'ladigan ayting. Bo'ladi qanday? Chung. 6.5 nima deyapti? Ha, tushing bo'pti. Ko'ryapmiz biz ham. 6 ga ketdimi jazma xaridor? 61 ga ketdi. Obunachilaringizga. Qo'ydimda ko'rsam, to'lovlarni qarayman, juda pulni olishmaydi. Men qo'ydi qarang. Ana qarang. Men qo'ydi yo'qolganim yo'q. Qo'ydi yomon degan odamning o'zi yomon. Qo'ylar zo'r. Endi boshqa biri sovliq. Biz tortishsak puliga tortishamiz ukam. 6 million 100 mingga ketdi. 6 million bo'lsa olaveramiz. Yo'q, 6 million 100 ming bo'lsa yaxshi, savdolashamiz ekan akalar. Qolganini savdo qilib olinadi. 6 million 100 bo'ldi. Endi bu yog'ini savdo qilish sizlarda qoldi. Aytilgan narxiga hech kim sotmagan. Lekin ukamiz ham ozgina chiroylidan savob kelgan ekan. Ozgina qarab turibsiz-a? Hammayda qani. Hurmatli obunachilar. Boqaman degan akalarga haqiqa mana rasi yemga tashlaydigan endi hali tish buzganda yemga tashlaysizda lekin bo'ladi sal ko'proq boqasiz o'sha tarafi bor soni nechta ukam? Bular 18 ta ammo puli yengil bo'lsa kerak-a? Yengil bittasini shoqi bor ekan rasman qolganlari shoqi yo'q variantdan qo'ylarimiz qayerdan keldi qo'chqonlarimiz? Bular nimadan keldi? Surxondaryodan. Surxondaryodan keldi. O'tgan haftada chiqardik-ku. Aha. Yomg'irda. Bir kishi ketdi. O, Surxondaryodan keldi qo'chqonlar. Bularning bo'yi qanaqa? Bo'yi ichida 17 ta qo'chqar, bitta sovliqi bor. Qaysi sovliq ko'rsatib qo'yinglar? Bitta, mana. Ha, mana u kichkina sovliqcha ekan. Sovliqcha. Xo'p, 17 tasi qo'chqor demak-a? 17 tasi qo'chqor. Yishlari zo'r. Yeb ichlari behijolat. Ek gap yo'q, mana yeb ichlarini ko'rib turibsiz akalar. Yosh o'ylay qanaqa qo'chqonlarda? Bular bordir bir 6 oy, 7 oy, quloqlari butun, yana balla polvon sutga to'ygan qo'zilarda. Qurbonlikka boqaman degan akalar uchun ham. Qo'zchoq ekan. Qo'zchoq. Gap yo'q. Qani, nech puldan aytamiz endi ular ekan? Maqsad ko'rdi. Ularda bir joyda olaman desa, 17 ta qo'chqardi, bitta sovliqchani. 27, 28 yo'q, va yo'q. Bo'ladi degan. 2 million 500 mingdan bir joyda ketdi. 2 million 500 500 mingdan bir joyda ketdi. Yo'q deyvorsak-chi? Yo'q, 2 million 500 mingdan bir joyda. Endi mana qo'zilar qani, erta ham bor-da, mana o'tana ular qani. Klassi nechkilar chiqadi? Klassi nima aytingchi buni? Klassi mana shular. 45 kilo bormi? 50 kilo oshiqman shular. 50 kilo. 50 kilo oshiqdi. Mana ular qani mana, hammasi. Xo'p, menga qarang. Bo'lmasa bir kelishtirib, bir chiroyli qilib yana bittadan narx ayting. Qo'chqonlaringiz zo'r. Agar tanlab olaman desa, 2 million 700 mingdan tanlab olishora, bitta bo'lsa ham. Men qarang, 2 million 500 dan tanlab olsin. Chiroyli qilib. Mana jo'naga bir joyda 2 million 500 dan. Ha, xo'p, sog'liqchasi qoladi 17 ta qo'chqar 2.5 million dan. Sog'liqchani addin olaman degan odamga. Ha, sog'liqcha arzonda 2 million. Ha, ana. 2 million. Ikkalamiz qarang, bir joydan chiqdi yo'q. Agar bitta qo'chqar bitta sog'liqdan yuborib yuborishgan odamga 4.5 millionga yuboraveramiz. Bo'ldi. Akalar 2 million 500 dan xohlaganingizni, 2 million 500 dan xohlaganingizni tanlab oling. 2 milliondan qo'chqor. Tanlab olishmaydi. 2 million 700 mingdan tanlab olasiz. Bo'pti. Shunday qilamizda o'rtasidan shunday bo'lamiz. Birinchi chiqqan 5 tasini olaveradi. 2.5 million. 2.5. Shuni o'rtadan bo'lsa bo'ldi. Bu pastda bir xil betda. Yechdi ochiladi. Birinchi chiqqan 5 ta. Kattami, kichkinami, nechtasi chiqsa-da? Bo'ldi. Mana. Shuni yechdi ochamiz. 1 2 3 4 5. Xohlasa buni kattasi chiqishi mumkin. Bu ham endi peshanasi baxti dedi-yu. Aya, lakasini olib beraman, kelib ko'rsin qo'y tevasida. Lekin qo'ylar zo'r ekan, arziydi. Qo'ylar, eti ham bor-da, mana qo'ylar qani. Sariq odam yaxshi. Janavarlar qarang. Вот shunda hammasi bir emmi? Yo'q, bular ikki qora bular. Ha, ikkita joydan kelgan. 5 ta qulog'i butuni bor. Aha. 5 ta qulog'i butuni bor. Qolganlarini qulog'ini mana shu ikkita, ikkita haligi shunday qaytib qo'yilgan. O'ng tarafida ozgina bunday oyga o'xshagan tamg'alari bor deymiz-ku, shunaqa. 2 million 500 dan o'tib beramiz a, nasibmi? 2 million 500 mingdan bir joyda olishgan odamga ketdi. Siyla berasiz-da. Endi siyla beraman. Ketdi degan joyi yo'q. Bir joyda olaman degan odamga. Bo'ldi. Akasi aytayapti mana Baxtiyor. Xudo xolasa siyla beraman. Lekin yishlarini mashinasini zo'r qilib qo'yibsizlar. O'zi atayni olib chiqib qo'ydilar, men shu yerda turaman bu. Atay olib chiqib qo'ydim deb ko'rib olsin-da. Zo'r zo'r. O'zi 1 so'm pul topish o'zi oson ish emas. Eng asosiy mana qo'chqonlarni baroz
Tonu taze, çüçkürgeni yok. Bana şimdi yüzlerden gösterdim. Kelleler o taze yok. Bu koyunu kim olaydı? Bireyip kim olaydı ki adam olaydı? Daha olası alıp bak koyu da kılaman diye ekellerine tavsiye kılıyoruz. Ahırki partiyası mıydı ya? Ahırki de mutlu aldın mı? Bir partiye kozu var şimdi. Aha. Maşallah. Ona kayın. Güzelliklerimiz. Hek yapıyor. Güzellikten bahremen olamam diye ekellerine cönet koyalım ekeller. Hop, sonunu sana koyayım. 9 tane. 8, 9 tane. Birinci parti hem 9 taneydi. Bir hem 9 tane. Bunlar dekancılık. Bunu absat olma gelmez. Koyunuz bolları. Ne işte koçuk, ne işte soğuluk? İşte koçuk var bu. Aha. 6 tane soğuluk var. O sarığı ne mi? Sarığı soğuluk. Sarığı soğuluk. Ne güzel ki olsanız. Neçe oylik bunlar? Abla 2 oy, 2 yarım oylik. Ot kaydan hiç ot diye yaptın mı? Hayır, ot yem doğru iyi yaptı. Şu anda sot yapız, yeri kemizden. Ağır gel çıkıp çiçol oğurup. Gap yok, boptu. Ekele bana ot diye yaptı yiyken, benim alalı alıp baksayız bol oradı yiyken. Sen ne hiç buldun hitam dedin oğladı? Bülör gama. Bir joyda 1.5 million. Dekonçiliği için. Oza 11, 12 ay abunatçılığa skürün kullandır, koy komagen bozorda. Hala. Kança ötü veresi yendi hükam? Kozular ramaz bu hayran akıb, mana kozular ha, bitta qochqa bitta soğuluk. Lekin bunda kozular anchadan chiqayo aykalar. Bu sezonda chiqadi, bizda qishda chiqib turibdi, noyabrda turibmiz. Yeyishi yaxshi ekan lekin. Buni sal yo'lda qiling, bir joyga ketsin. Egizimiz bor, mana. Qaysi? Mana duvola tegdi bitta. Mana qora. Ikkinchisi mana egiz, bitta qo'yib olasiz. Mana mana ikkov, mana ikkov bir xil. Ikkov bir xil. Soğulukmi ekalasiz? Ikkov ham soğuluk. Bo'ldi, ikkita soğuluk ekan. 1.500 demek sal yolu da kırın, bitti cahaya ketsin ki hem. Ha, tozun, tonu, öte tozu. Tozu yakışı. Maşı koç var mı soğuluk mu? Soğuluk anşı. Uyan soğuluk. Enası ota kapta, hazıram 62'de. Bilinip tuttu. Semiz koyla. Enasını, kilasını ihtiyat tut. Enaların kilini. Hop. Hani kulakları giyin düşünme gen. Ya bütün, bütün. Siz de çıra uyduya gen. Hop. Nakhtı eğitin, Bahtiyar bir geliştirin. 1.5 million dedik yok. Bahtiyar da geliştirin. Ülkeyiz 1.5 deyip turup da başka rakamda bilmeydi mi diyeyim ben de. Bitti geliştirin. Bitti öte benim çıroyla kılıp. Birce iki etsin çıroyla kılıp. Telefon kılışın vaktin gelişeğiniz. Telefon kılışın bu oldu gelişeğiniz. Şu geliştirin geçelim. Bitti et koyun. Soradın mı? Sorayken daha iki öte vermeydi mi? Oldu ki öntü oluyordu. Birce öte. Öntü oldu yani. Öntü. Yok. Birce öte. Eğer. 500 bu öte. Koçkalı'na olamayan dişken adamca. Koçkalıları 100-200 bin ağı bağı. Endi buni bitta obuna chizib qo'ydim. O'zi aslida ajratmasdan bir joyga olib qo'yaman. 1.450 000 dan bo'ldi, ketdi. Bir joyda. Telefon raqamini ayting. 99li. Aha. 099 5001. Ikkinchisi. 77li 300 235. Aytilgan raqamlar Telegram, WhatsApp bor. 24 soat aloqa ochib qo'yasiz. Obunachilar, like dirsillatinglar, bizni ko'rib turganlarga addishi Jizzaxdan Sobir akaga salom. Gap yo'q. Akalar hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Manzil Farg'ona viloyati 3-ko'pir tumani Qumori qishlog'i. Ye, hammani uyida shunaqa qo'zalardan 600 tadan 1000 tadan bo'lib tursin deganlar, bittadan like bosib, eng yaqin do'stlarni 10 tasiga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, kelaverasizlar.